aytib o'tdim, To'g'ron jamoasi qizil, Surxon kichik qura Patapov va Ahmedov hozir to'p va maydonni tanlab olishlari kerak. Abdurashid Xudoybergenov bosh hakam, unga qanotlarda Anvar Marajabov va Ziyodilla Abdurahmonov yordam berishadi. Zamburovich, Chinadze va Chaproz oldinroqdan joy olishgan, Jamoliddinov va Bobom qolgan yigitlarni ham sanab o'tamiz. Hozir yuqoridan to'p yetkazildi. Bosh bilan zarba. Patapov olib chiqdi. Xavfli vaziyatlar bilan boshlanyapti. Mana. To'sindan qaytdi adashmasam. Yana bir marta ko'raylik. Taktik fol o'zasini sarg'am ekan. Tursunov jarima maydoniga kirdi. Nimeli qabul qilyapti va zarbani amalga oshirdi. Vaziyatni takroran tomosha qilamiz. Chabanov va Chichinadze. Yo'q, Qo'pollik. Qo'pollik. Artyom Patapov. Yana bir zarba. Bu safar top darvozada. Maydon egalari 15-chi daqiqa. Barchadan baland sakray oldi. Mana e'tibor qarating. Aslida ikkinchi pasga imkoniyat qoldirmaslik lozim edi. Marlen Chabanov. Yana bir marta ko'rsatilsa o'yindan tashqari holat yo'qmi? Chunki Chabanov dastlab avval orta qolib ketgan, keyin qaytib olgandi. Menimcha yo'q, qaytib olganligi har holda ko'rindi. Darvozasiga kiritilgan gol muallifi 5-chi raqamda harakat qilayotgan ligamiz doirasida o'zaro 2 marta to'qnash kelgan. Kendi hozir Ahmedov o'ng qanotdan oldinga o'tdi, pas bermoqda Shohnazar Norbekov. To'pni Ahmedov yaxshi pas bergan edi. Hujumchi esa Bilalxon Toshmirzayev. Doston Turonda ham 2 gol. Fol. Raqibning oyog'iga tepib yuboryapti. Juda qulay. Hakam ruxsat berdi. Yo'q, pas amalga oshirildi. Yo'g'iga kurash, darvozabon to'pni mushti bilan urib yubormoqda. Xavf to'liq bartaraf etilmadi. Yana bir pas. Yana himoyachilar to'pni qaytarishmoqda. Stolkovich 3-chi urinish. Hudud bor, bir qaradi, raqibni aldamoqda, pas beryapti yuqoridan, bosh bilan yo'llangan zarba, yana bir urinish. Aytdi emasdi. Hujumni takroran ko'ramiz. Bilalxon bir raqibni aldadi va keyin to'pni yetkazib beryapti. Ahmedovning zarbasidan keyin Patapov to'pni qaytardi. Artyom Patapov to'pni qaytara olmadi. Surxon jamoasi darvozasiga kiritilgan gol muallifi 11-chi raqamda harakat qilayotgan Silvanus va Jamoliddinov o'z darajalarini namoyon hal qilib qo'yish mumkin. Ko'rdik. Qo'polliklar 9 ga yetdi. Norbekov to'pni yuqoridan tashlab berdi. Zarba bosh bilan qarib qolyapti. Sayt bor menimcha. To'p kiritilganda ham inobatga olinmasa kerak edi, chunki maqta Tursunov to'g'ridan to'g'ri darvozaga zarba. Yerdandir chiqib keldi. Mana qarang, zo'r ochildi. Burchak to'pi menimcha. Yoki darvozabon tegmadimi? Tegdi darvozabon, darvozabon bo'lsa darvozasini birinchi raqamda Artyom Patapov ko'rdi. Kurashda yutib chiqib zarba bergan edi himoyachidan. To'p maydonga tar. Ahmedov. Ahmedov. Ahmedov raqibni oldashga harakat qilyapti. Pas berdi. Zarba yo'llandi darvozabon. To'p maydon tashqarisiga chiqib ketdi. Ahmedov eng yaxshi uchrashuvlardan birini o'tkazyapti bugun. Yondiryapti maydonda.
Qani ko'raylikchi. Yo'q, to'sindan to'p. Donda yotibdi. Raqibni mana endi Silvanus hozir himoyachi va darvozabonning shikastligidan foydalanib ehtiyot bo'lib o'ynash kerak, majbur edi. Hozir markazda Ahmedovni to'xtatmasa, birinchisimi bu? O'zbekiston Coca-Cola Super Ligasida Hamidjonov dastlab qo'ydi. 31 mart, 1 aprel hisobida mavsumda bitta golli pas bor, 1 marta ogohlantirilmoqda. Sardor Abduraimovlar o'yinga qo'shildi. Topni yetkazib berdi. Barchadan o'tib ketmoqda, noaniq ketdi. İkinci jarohat olgan futbolchi kimdir uning oyog'ini bosib oldi. Vaziyatni takroran ko'rayapmiz. Silvanus yutib chiqdi, zarba yo'lladi darvozabon. O'yindan tashqari holat yo'q edi. Mana qarang. Himoyachi bilan yelkama-yelka kurashda liberiyalik hujumchi Anus hozir topni egallab oldinga intildi, jarimadoniga kirdi, yiqildi hakam. Berada Silvanus baribir o'z darajasini ko'rsatyapti, mana qarang. Yana bir marta ko'raylik. Vaziyatni bartaraf etishga harakat qilib ko'radi. Zarba yo'llandi. Topning yo'nalishini topdi. Darvozabon lekin qaytara olmadi. Jamoliddinov esa burchakka pastga topni yo'lladi. Va Abdurashid Xudoybergenov